Zokirjon, Jaforjon, kim mani oyog'imni uqalasa, bitta chupa-chupis beraman. Bobojon ataydan chupa chupsingiz bor, har doim chupa chups, chupa chups. Men uqalanman, mana nab uqalasiz. Mana uqalamayman, sasib ketgan shuni oyog'ingiz. Unda hay, buvilaringiz oyog'ini uqalanglar, men rujni beraman. Qulchilaringiz dard ko'rmasin, bachalarim. Rahmat, rahmat. Rahmat, mama. Endi mana 90 ni qarshilagan Temir bobo qanday qilib shu yoshda yosh qizga uylanish mumkin? Endi o'zimiz qari bo'lsak ham, ko'nglimiz yoshda. Jim o'tiring qani. Jim. Siz ham intervyu berasiz hozir. O'zimiz yoshda, shuning uchun. Ты вообще меня любишь или нет? Любишь, любишь buvisi, любишь. Sevganingizda romantika qilardingiz. Romantika qilaman hay. Nima qilish kerak romantika qilish uchun? Yaxshi ko'rsangiz, bitta salto otib bering men uchun. Men salto oshmoqchiman, bachalarim. Siz jillimisiz bo'lmay qarang qani. Shu yoshda endi sal toshaman deb o'ylang ham shu yerda yiqilib. Shuni ayting. Hay, buving uchun oshmoqchiman-da. Bitta bu uchun endi o'lib ketasiz, o salto otaman. Men qarang, boshqa bu topamiz salto so'ram ekonda. Nima qilasiz? Men baribir sevgim uchun salto oshaman, bachalarim. Sveta, Temir buva bu dunyodan udalib, narki dunyoga saqlanib, Temir buva o'rniga endi Chori buva zamina. Hayotingizga endi men keldim, jonim.